Hadi abunachilar, mana 3-chi videomiz bu. 3-chi videoni mana birinchi otlari. Ikkalasi egizak otlar. Egizak otlar deyishimizga sabab ikkalasi bitta otxonada turadi. Bir-biri bilan juda o'rgangan 2 yoshli toylar. Ular ota bir, ona boshqa. Yerdan tushgan, lekin otasi bitta. O'shanchi bular biz egizak deb aytamiz. Bular ham juda yuvosh, mana 2 yoshli. Ular hech qanaqa anov ham qilmaydi mana. Odamga ham yuvosh, otlarga ham yuvosh, bizlar bilan juda mana yuvosh otlarimizdan 2 yoshli otlar bu ham. Bo'yi nechchi bular Iskandar aka? 165 dan chiqar ekan. 165 dan chiqarman. 2 yoshli 165 bo'lib turibdi-ku, o'zlaringiz o'ylayveringlar. 4 yoshlar, 5 yoshlar bo'lganda, xudo xolasa kamida 175, 176, 180 larga boradigan toylarimizdan qidlar mana. Bitta toy. Juda zo'r mana, birimizdan kelishgan, aka. Agar mana shu otlarimiz, toylarimiz yoqsa, bemalol shu videomiz tagidagi telefon raqamlariga murojaat qilib, mana narxlarni kelishib, mana so'rab xarid qilishingiz mumkin. Bular ham menga qilingan Iskandar aka? Yo'q, qilinmagan. Yo'q. Mana menga qilinmagan ekan mana. Olaman degan odam, ot bemalol mana menga qilsa ham bo'ladi, unaqa to'polonchi otlar emas mana. Yuring. Qaraganmiz, ikki shuradi, bu tarafdan qaraganmiz, buni sizga ko'rib Bu yoqqa bo'lsa, bo'lsa juda katta bo'ladi. Avval kiralik. Mana ikkalasi bitta otxonada. Navbatdagi mana 3-chi otimiz, bu ham 2 yoshli ot. Toy desak ham bo'ladi. Pasporti bor, hamma chiptalar, hamma narsasi bor. Bu toyimiz ham sotiladi. Murojaat qilishingiz mumkin, telefonlar videomizda telefonlar yozilgan. Mana har tomonga bir aylantiringlar. Aylantiringlar. Bu nechchi sizlar? 67. Bu 67 degan. Kallasi tikka mana, ko'rdingiz u? Kalla tikka bor. Bizdan boqilsa ham, shu 4 yoshga kirganda yana o'sa degan mol. Hammasi kelishtirilgan narxlarda beriladi. Narxlari kelishtirilgan narxda, ular qimmat emas. O'sha davlatdan olib kelyapsiz yoki ko'pchilik mana o'sha davlatlarga borib kelishsangiz, 2-3 pul oladi. Juda qimmat aytiladi. Ular kelishtirib, birinchi pul bo'lgani uchun kelishtirib, kelishilgan narxda qilib beradi. Mana kelsalar, juda ko'p otlar. Sizlar didlaringizga o'tiradigan ot topasizlar degan umiddamiz. Chunki har xil turdagi otlar bor. Yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi. Qadrli obunachilar, 4-chi otimiz bu. Bu ham 3 yoshar. 2 yosh ot. Bu ham pasport hamma ranglari, hamma hujjatlari bor. Bo'yi 162. Ya'ni o'sadigan mollar 3 yosh ko'rinadi. Boyagi boshida ko'rsatganimiz, birinchi videomizda ko'rsatganimiz bandit degan otni ko'rdingiz. O'sha bandit degan otga mana izdosh mana. O'zi yaxshi otlarga mana o'xshaydigan mana har tomonlama
Birinci payımız bu, bir yaşlı pay. Transport memur hemen açtım. Bir getirdim, bir de getirdim. Boyu, buru 60. Boyu bana buru 60. Elimizdeki bot paylarımızdan bir tas. Bir poşeden keyif. Şu kata gel. Bir yaşlı pay. Bu toyda bir yaşardı. İskender aka bir ikkitasiga va'da qilgan ekan. Agar mabodo ular olmaydigan bo'lsa, sotadi. Demasa bu toyning egasi bor. Faqat biz ko'rsataylik mana bir yaxshi foydalan deganimizga ruxsat bersa ko'rsatyapmiz mana. Bir yaxshi toyimiz. Tomosha qiling. Yuvaş, lakin minik kılınmayan hali. Çünkü bu kalı usadırken ot. 2 yaşlardan, 2 yıllarda minik kılınmayan. Doğru mu sen derken? Hazır, minik kılınmıydı. Bir aylantırayım da bana. Boyunlar yap, her zaman alıp giyken hem de gel. Kol anahtarını da mı tutar? Bir tane öpeki kola. Haydi, buraya da. Yürüyün, yürüyün. Abi, yürüsün, yürüyün, değil mi?